Hamyurtimiz Eldor Shomurodov harakat qilayotgan Roma klubi bugun Portugaliyadagi o'quv mashg'ulot yig'ini doirasida dastlabki o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazadi. Raqib Ispaniya La Ligasi vakili Kadis. Roma bosh murabbiyi Jose Mourinho Portugaliyadagi o'yinlar orqali jamoaning A seriyaga tayyorligini ko'zdan kechirmoqchi. Kadis esa ushbu o'yinlarning depochasidir. Legionerimiz Eldor Shomurodov ham o'rtoqlik o'yinlarida yomon qatnashmayapti. Hatto ki Yaponiyadagi yig'in doirasida o'tkazilgan o'rtoqlik uchrashuvida jamoasini mag'lubiyatdan qutqarib qolgan gol muallifi ham bo'ldi. Oxirgi paytlarda Eldorning transferiga oid ko'plab xabarlar chiqmoqda. Aynan mana shu o'rtoqlik o'yinlari orqali hamyurtimiz o'zining qanday salohiyatga ega ekanligini ko'rsatib qo'yishi mumkin. Biroq Jose Mourinho Eldor qanday sport formasida bo'lishdan qat'iy nazar unga yetarlicha imkoniyat bermayapti. Balki bugun Mourinho'ga insof berib, Kadisga qarshi uchrashuvda uni asosiy tarkibda maydonga tushirib qolar. Mutaxassislarning fikricha, bugun Roma hujumchisida Temmi Abraham harakat qiladi. Unga o'rta Lorenzo Pellegrini hamda Nicolo Zaniolo yordam beradi. Eldor Shomurodov esa har doimgidek zaxirada qoldirilgan, ammo katta ehtimol bilan ikkinchi bo'limda unga imkoniyat berilishi mumkin.